Tez yordamga yo'l beramiz, yo'l ochamiz. Короче, bolalarga choyxona esingdan chiqmasin. E, bo'ldi dedim hozir. Давай, gaplashamiz, bo'pti. O'zingni asra. Kela olmaysizlarmi? Mashinaga. Sabr qilasizlar. Doktor, bir narsa qilinglar, iltimos, saqlab qo'yinglar. Jon qizim, iltimos. Jon qizim, ozgina sabr qil. Jon qizim. Skori yo'l beramiz. Doktor. Ozgina sabr qil. Hozir yaxshi bo'lasan. Parklarga olib boraman, qizim. Chap o'ngga olamiz yo'lni, chap o'ngga olamiz, yo'lni ochamiz. Qochmaydimi yo'ldan? Yo'l ochamiz, yo'l beramiz. Dada, yordam bering. Doktor, bir narsa qiling, iltimos, saqlab qoling qizimni, iltimos. Degan hamma ish qilyapmiz. Ko'rmayapsizmi, yo'lda tirband. Uni ustiga shoferlar yo'l bermayapti bizga. Tez yordamga yo'l beramiz, o'ngga olamiz, yo'lni ochamiz. Og'irlashyapti. Qizim, qaranglar. Aka, Vahima qilma, dam olgani kelganmiz. Kiyimlaringni almashtirib chiq, qovun yeymiz. E, qovunni kim olgan bo'lsa ham shirin ekan. Qovunni olinglar, ukalarim. Jasur, telefoningni yig'ishtirib olmaysanmi qo'limdan? Eshik ochiq, kiravering. Assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Zakaz qilgan ekansizlar. Mana dastavkalarni olib keldim. Rahmat. Assalomu alaykum, dada. Yo, yoshi ulug' odam keldi, so'rashmaysanlarmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Assalomu. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? E, Jasur, yoshi katta odam keldi, deyapman, so'rashmaysanmi ukam? Ko'rdim aka, oddiy dastlabchi kelgan-yu, endi turib so'rashim qoluvdi. Mayli uka. Sizlar tinchliginglarni buzmay, mani boradigan joylarim ko'p hali. To'xtang, Man issiqda yurmang, mana qarang. Tarvuzni hozir so'ydik, muzdekkina tarvuz yeb oling. Yo'q, yo'q, rahmat ukajon, rahmat. Mashinangiz bormi? Mashinam yo'q. Shuncha narsani yayov tarqatib chiqasizmi? Baxt ukam. Mani yoshimda ko'proq yayov yurgan yaxshi ukajon. Mayli, rahmat. Mana qarang. Jasur, turaveringlar. Mana bu kalitni olganda amal qilma. Aytgan joylarga dastavkalarni tezda tarqatib chiqing. Ukajon, qo'ying. Yaxshigina o'tiribsizlar. Kerak emas, ukam. Kerak. Bugun Jasurga kattalarga hurmat degan dars bo'ladi. Aka, endi dastlabchiga shopir bo'lishim qoluvdi. Ey, men qara. Mana shu dodani o'rnida rahmatli adam bo'lganda ham shunaqa muomala qilarmiding? Bor aytganlarimni qil. Rahmat bola. Rahmat. O'zidan baraka top. Rahmat. O'shanda men xijolatga keldim. 500 dollar pul zo'r bo'lib qoldi, berib turolmaysanmi? Nima deganing bu, berib turolmaysanmi? Bitta uraymi? Man 600 cho'ntagingda ham yursin. Ukam, rahmat. Yana pul uchun aka gapiryapti demagin. Doim sen tarafingni o'ylayverganman, bilasan-a? Qayda kim nima desa. Tez kunda qaytaraman. Aka, sizni bilaman-u. Zarur bo'lmasa so'ramaysiz. Ey, mahallamizda Nozik qaytib kelibdimi? Eshitdinglarmi? Ha? Ha, polvon, sandan ortmasa kerak, sekin bakirlab ol. Unda na qizig'i bor. Bekzod degan boru bittada ko'tarilib, bittada sinibdilar. Moshina, uy joy, hamma narsani sotib, mahalladan ko'chib ketayotgan ekanlar. Tag'in yetmaganing hasharga chaqiryaptilar. Singan odamni hashariga kim borardi? Masalan, men bormayman. Sanlar bormasalar, men ham bormayman. Uydagilarni o't-po'tga olib boraman deb tikka chopaman. Shunaqa payt holidan havola olib qo'ysak nima deysizlar? Voy aqlli. Voy sanam, yana ikkita bo'ri paxta qo'yib edi, o'zingcha yangilik qilmagin a. Undan ko'ra mana u yangi mashina Umarxon olgan. Ana shu yuvamiz ertagilik. Bo'ldi, bitta oshmandan. Bo'lmasa ertaga osh aytaman, bolalar, ko'rishamiz, men boradigan joylarim bor. Umar, to'xta, meni ham olib ket. Bo'pti, bolalar, ko'rishamiz. Mayli. Ha, Bekzod, keldim oshna shu aytgan lokatsiyangga. Qaydasan? Ha, bo'ldi, bo'ldi, ko'rdim oshna. Oshna, shuncha ish bo'libdi. Nimaga meni xabarim yo'q? Mana bu mashina. Xohla sot, xohla men, bo'rim shu. Oshna, mana bu yerda men borim shu. Agar bu ham yetmasa, uyda sotadigan narsalarim bor. Yordam qilaman qo'limdan kelgancha. Sizlarni tushunmadim. Qolgan bolalar qani? Bittang mashina deysan, bittang pul deysan. Mashinamni sotgan bo'lsam, yangi mashina oldim. Uyimni sotgan bo'lsam, kattaroq uyga ko'chay deb sotdim. Assalomu alaykum ada. Nima ko'chada o'tiribsiz? Uyga kirmaysizmi? Sani ham o'zi ushlab bo'lmay qoldi. Ko'rish ham qiyin bo'lib qoldi. Bir minutga o'tirginman deb. Nima bu yoqda? Manga qara. Ko'p kuzatib yuribman, hozir yoningda yurgan o'rtoqlaring menga yoqmayapti-da. Hozir puling ko'p. Yoningda puling bor. Puling bo'lgani uchun o'rtog'ing ko'p. Boshingga bir yomon ish tushsa bilib qo'ygin. Mani ham boshimdan o'tgan bu narsa. Hech qaysi o'rtog'ing qolmaydi. Shunga o'shaning uchun o'zingga qarab, yo'llaringni qarab o'zing yurgin. Aqlli yigitsan o'zi. Shuni aytib qo'ymoqchi edim, bolam. Mana bu mashinang o'zingga nasib qilsin. Bu puling. Yaxshi kunlaringga ishlat. Sizdachi qaysi toifadagi do'stingiz ko'proq? Kommentariyada belgilab keting. Manga qarang, mashina haydalmasa ham yudirib qo'yiladi. Qo'li qo'shni nima deydi, bu akaga pul yo'q ekan deb o'ylaydi. Assalomu alaykum Botir aka, yaxshimisiz? Qalaysizlar? Sog'liklar yaxshimi? Rahmat. Katta bo'lib ketganingni qara, mahallada yurardik mana bundoq bo'lib. Men bolani tanimadim. Ha, bu jiyanim bo'ladi. Ha, yaxshi. Nima gaplar uka? To'y boshlab qo'ydik, shu desa maslahatingizni olay deb keldim. O, gap bo'lishi mumkin emas. Ja yaxshi ish boshlabsan. Maslahat oladigan bo'lsang, ukam to'yni zo'r to'yxonada qilasan. Karta ishni bangillatasan. Tushunyapsanmi? Hammani o'zida qolish kerak. Hamma aytadiki, bir kunda o'tadi ketadi to'y deydi. Hech bo'lmagan gap. O'sha shov-shuvli bo'lishi kerak. Birovdan qarz olib qilasanmi? Artistlarni dodvoy deganlardan olib kelib, ustilaridan soqqalarni sochib, tushunyapsan? To'y bo'lgandan keyin mana shunaqa narsa bo'lishi kerak. Chekkaroqda o'ynanglar, mashina kelyapti. Bir qo'lini olib qo'yaylik, a. Assalomu alaykum raisma. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Rahmat, katta yigit bo'lib qolganing qara. Otang yaxshi yuribdimi? Ha, yaxshi, rahmat, yuribdilar. Shu desangiz to'y boshlab qo'ydik. Ha, juda yaxshi bo'libdi-da, to'ylarga yetkazsin. Yurtimizda har kun to'y bo'lsin. Ha. To'y deganda endi bundoq bir ixchamroq qilib, bir mahallada yetim yesir, kambag'al, go'sht yemagan oilalarda aytib bir 30 ta 40 ta odam bilan ham o'tkazsa to'y to'y bo'ladi-da, chiroyli bo'ladi. E, doda, odam yoshi o'tgandan keyin miyangga ham bo'lib qolaganda. To'y aza qilib, bir kunlik to'y o'tadi ketadi, dang'illama qilish kerak, hamma bilish kerak-yu. Ha, o'sha bir kunda o'tadi ketadi deyapsiz, o'g'lim, o'sha bir kunda o'tib ketadi-da, nima keragi bor isrofgarchilikda? Hay, yana o'zinglar bilasizlar, bilmadim bolam. Men bu dodamni tushunmadim, o'zingiz kelishib ola qoling. Men shunda hozir nima qilishim kerak? Fikringlarni kommentariyada yozib ketinglar. Adam ishga ketyapman. E, manga qara, a to'yga ham ozgina qoldi. A joningni Jabborga beradigan o'rtoqlaring qani? Hasharga, hasharga deb chiqib ketardik. A qudalar oldida uyalib qolmaydi. Chaqir o'rtoqlaringni hasharga, voy. E, Suhrob ham katta yigit bo'lib qolibdi-yu, sani ukang, mani ham ukam. Lekin o'rtoq ozgina ishlarim bor edi-da. E, bir to'y to'yga o'ta qoling. Xafa bo'lmagin, faqat iltimos sandan, do'stim. Mayli, to'yga o'tarsan unda. Voy, o'rtoq, jon deb borardim. Bir odamga va'da berib qo'ydim-da. Ha, shunaqa degan o'rtoq. O'zinglar amallab turinglar. Sani ham vaqting yo'q degan. Xudo xohlasa to'yga o'tarman. Mayli o'rtoq, to'yga o'tarsan bo'lmasa. Og'ayni ko'rib qolganim yaxshi bo'ldi. Yaxshimisan? Qalaysan? To'ylamoroq bo'lsin, o'rtoq. To'yda ko'rishamiz, sal shoshib turdim. Hashar bor. O'rtoq, sal vaqtim yo'q, keyin, hop. Ey, adam to'g'ri aytgan ekanlar. Adamga nima deyman? Yaxshilab sepmam yo'lani. Og'ayni qattiq yuribsan, kelmaysanmi tez-tez? Yo'qmi, sen qattiq yuribsan, qattiq. Bolam Shokir, qattiq yuribsan, o'rtoqlaring boydan biri hashar qilib yotishibdi. Menga qaragin Botir, 2 qop sement olib kelishga tez chiqib kelgin, xo'pmi? O'rtoq nima qilib qarab turibsan, kelmaysanmi tez-tez? Bolalar, baraka topinglar. Men endi bir qo'l bola qilib osh qilib beray sizlarga. Shoshmay amaki ovora bo'lib o'tirasizmi? Botir achchi oshga zakaz qilamiz, dastavka qilib jo'natib yuborishadi. O'rtoq qara, osh zakaz qilganingda achish ularni bagir qilib chiqarib yuborsinlar. Bo'ldi, bo'ldi. O'tgan safardek kam bo'lib qolmasin. Maza qilinglar bir o'rtoq. Sanlam ham choplaring, doni tez anuni ollaring. Yoshligim esimga tushib ketdi. Eskilar yetardi. 1000 so'm puling bo'lmasin, 1000 do'sting bo'lsin deb. O'rtoqchiliklaring ko'z tegmasin, baraka top, oqibatlaring yo'qolmasin. Ha, bo'ldi, bo'ldi. Hozir biz ham borib qolamiz. Ha, mana kelib qoldi, kelib qoldi mana. Alo. Otaxon Roziqov. Ha, biz ham borib qolamiz hozir. Ha, beravering. 20 ming bo'ladimi? Ha, bo'ladi. Mana. Yo, yo, yo. Qo'sh, qo'sh ber yana. 100 ming qo'shib ber. Mana do'la. Rahmat. Arzimaydi. Otaxon, shu yoshingizda sizni nima majbur qilyapti arava tortishingizga? Yolg'iz onam bor, 74 ga chiqqan. O'shani dori-darmoniga pul kerak deb yig'ib, tirikchilik qilib yuribman-da. Dori o'lgurab 2 million turar ekan. Ertaga oshim kerak edi. Bo'lmasamcha ertaga eslatgan shu otaxonning ishlarini hal qilib beraylik-da, dori-darmonlarni ham hal qilib beramiz, xo'pmi? Ertaga esimga solgin, xo'p? Hayda mashinani ketdik bo'lmasa. Sen bozorga tushsa qulpnay olishni eslatdingiz. Bo'ldi, bo'ldi, eslatding. Ye, ana otaxon-ku. Men senga ana kuni eslatgan dedim. Ishlarini hal qildikmi shularni? Qolib ketdi. Qani yurchi? Sal xayolimdan ko'tarilibdi, kechirasiz xo'jayin. Otaxon, assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Yaxshimisiz? Ana kuni xayoldan ko'tarilibdi. Dorini spiskasini bering, o'zimizni hozir hal qilaylik. Dorini spiskasi deysizmi? Endi dorixonani ko'chirib olib borsam ham endi onam qaytib kelmaydilar, endi kech. Ye, nega unaqa deyapsiz? Onam berib qo'ydik, diydor qiyomatga qoldi. Otaxon, ming bor uzr, shu kuni ham pulimiz bor edi. Berib ketsak bo'lardi, nima bo'ldi bilmadik. Ozgincha biz xato qilib qo'ydik, ming bor uzr, endi afsusdamiz. Yo'q, xato sizdan o'tmadi, xato o'zimdan o'tdi. Ye, otaxon, ajoyib gapirasiz, nega bunaqa deyapsiz? Butun umrim davomida faqat Allohdan so'ragandim. Shu bir kun bandasiga ishonib, o'shanda ham xato qilib qo'ydim. Onam sho'rli, dorini olib kelib ber bolam, dorimni olib kelib ber dedi. Sizga ishonib 3 kun kutdim mana. Rahmat sizga. Bo'pti, eshikni qulflab o'tir, yana begonalar kelmasin. Adasi, 3-4 soatda tashlab keting. Tinchlikmi, nimaga so'rayapsan? Bugun uydagilar qarindoshlarimni chaqirmoqchi edim. Men qara, shu qarindoshlaring uyda o'tirsa bo'lmaydi. Ha, ol men buni. Ro'zg'orlik qilib kelganda kutib olgin o'zing. Shofoyzli non koptaman. Tez kelgin, obed qilib cho'tdan chiqib ketamiz. Labbay aka. Bitta qo'y go'shtli, bitta ot go'shtlidan qilib berasan non kop. Xo'p bo'ladi, hozir olib kelaman aka. Bitta mol go'shti, bitta ot go'shti. Xo'p bo'ladi. Ayoliku. Menga qara, ayoling boydan beri telefon qilib yotibdi. Ol, gaplash. Ha, onasi? Adasi, boydan beri telefon qo'yma, nima ko'tarmaysiz telefoningizni? Ishdaman, tez-tez gapir. Vaqtliroq keling, mehmonlar ham kelib qolishdi уже. Amma ayollar orasida nima qilaman? O'zinglar o'tiraveringlar. Adasi, iltimos, vaqtliroq kelavering. Ha, xo'p. Bir uyga mehmon kelmasin ekan. Adasi, mana shu joy shunday olib kirib turing. Hozir mana shuni ovqat suzib olib kiraman. Voy, men endi qarindoshlaringga choy olib kirishim qovudi o'zi bor-u. Men non olib keldim ishxonadan. Xush kelibsizlar, assalomu alaykum. Ke, tuppu tuzuv ekansan-u, kelindan vohma qilib chaqirganingda. Keyin iyu biyu chaqirganlarga qo'rqib ketdim aka. Man hozir shunday osh tayyor bo'lgan bo'lsa, hozir. Xotini bizani chaqirdi, xabari yo'qmi jiyanni to'ydi. Amma men ham shunga hayron bo'lib o'tiribman-da. Onasi. Xo'la ber, chaqirdingizmi adasi? Nima qilganing bu? Adasi, meni kechiring. Silay rahm uzilib ketmasin deb qarindosh urug'larni bitta joyga yig'gan edim. Xursand bo'ldim, onasi. Oshing tayyor bo'lgan bo'lsa suzgin, sen ham kirib o'tirgin. Rahmat senga, onasi. Kuniga 120 mingdan pullarni to'laysan. 4 yil to'laganingdan keyin nomingga o'tkazib beraman. Ukamligingga qarab o'tirmayman. Amallaymiz, asabiylashmang. Mashinada o'tirdingmi? Mana mashina. Kuniga 120 mingdan qo'yasan. Bir kun to'lamasang mashinani olib qo'yaman. Hop aka, ishdan chiqib kechasi kiriqib bo'lsa ham amallayman. Ya qara, seni alakani itida yuraman. Orqangda olib kelding pulni. Voy, men pulingni sendan qarz bo'lmasin de odam. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum aka. Ana mashina. Mashinam ustida edi. Akam bilan birga qaytayotdi. Sen kecha nimaga arendani bermading? O'xshamadi-da aka. Bor, hozir gaplashamiz uyga. 1 2 3. Ukalaringga ham arendaga berasan mashinani. Sen aralashmay, men to'la olib keldim. Ha? Qoch shaqqa. Aka, nochda kira qilib rulda uxlab qolma. Svetoforda turgan 6 ta mashinani urib yuborma, aka. Tez yetib keling. Nima qilmabdimi dodam? Yo'q, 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 yo'q. Mana shu mashina meniki. Mana shuni sotinglarda 6 ta mashinani to'g'irlashga yetadi, xudo xolasa. Voy pochkam. Nima bo'lyapti? Voy, Senga o'lmay qara. Chidolmayman uka. Voy, yordam chaqiraman. To'g'ri ketyapti. Uyga yurgin. Analiz javoblari chiqdimi? To'g'ri kelarkanmi? Hammasi to'g'ri keladi. Pochkani bemalol o'tkazsa bo'ladi. Faqat bu operatsiyadan keyin siz og'ir ish qila olmaysiz. Mayli, jigarimni saqlab qolsak bo'ldi. Men siz bilan hamkorlik qilayotganimdan xursand bo'lyapman. O'zi kutilmagan taklif bo'ldi. Sizni anchadan beri kuzataman. Sizdan bir narsa so'rasam maylimi? Bemalol so'rashingiz mumkin. Har qanaqa biznes qilsangiz ham tezda ko'tarilasiz. Buni siri nimada? Ay, o'zim ham bugun bildim. Minib ko'r mashinaga. Boray bo'lsin, yaxshi kunlaringizga meni hozir duo qilib turuvdim. Bizani deb ko'chada qiynalib ishlab yurgan erimni o'zing panohingda asragin. Duo qildim desam, kulgimni qistatma, peshonang yarqiragan, mandagi erga turmushga chiqqansan. Voy adajonisi, ne kayfiyatingiz yo'q? Ishlarim ham orqaga ketyapti boru, men ishlamayapman. Hamkorlar telefon qilish kerak, qilmayapti boru. Siqilmang adajonisi, men hozir bitta duo qilaman, ishlaringiz yurishib ketadi. Ey Allohim, shu erimni topganiga rizq baraka bergin. Assalomu alaykum Shokir aka, to'g'ri tushdimmi? Ha. Siz bilan katta shartnoma tuzmoqchi edim. Hozir biznes sentrga yetib kela olasizmi? Xo'p, xo'p, hozir boraman. Kulgimni qistatma, seni duoing nimani hal qilardi? Duo ijobat bo'lishini qara. Mayli adajonisi, yaxshi yetib oling. Erimni topganiga baraka bergin. Ayol bu turmushga chiqishi bilan juftining iymonini yarmini to'ldirgan zotlar. Mana buni tikib bering. Mayli, hop. Tezroq tikib bering, keyin necha pul bo'ladi? Mayli, tez qilib beraman. Pul bermasangiz ham bo'laveradi. Menga qara, yalanga yo'q. Tez-tez qilib bermabdi, kutib turaman. Sen sadaqangga zor emasman. Mayli, gap yo'q. Voy, asal bola ekan-a. Jentralari ham o'ziga yarashib turibdi. Shunaqa aligoh bolalarni yaxshi ko'raman de. Mana singlim bo'ldi. Mana puling. Rozi bo'ling. Ha, aka, bo'ldimi? Ha, usta shoshayotgandim, uchrashuvlarim bor edi. Xo'jayin jaqob ketdingiz, 3 ta majlisimiz bor, kutib olishdi. Keling, seni tikib berish kerak ekanmi? Ana odam. Ha, bu inson tikib berdilarmi? Juda kamtar odam. Usta, yopasizmi? Assalomu alaykum. To'y ketayotdimi? Mayli, siz borib ko'ring, men birpas o'tirib ishlayman. Ishxonani sizga, sizni Xudoga topshirdim. Bu inson senim juda katta bir tashkilotda rahbari bo'ladilar. Qo'llarida inomarkalarning eng oxirgi modeli bo'lsa ham, lekin oddiygina jentrada yuradi. Qarang, qanaqa sodda bir insonligini. Yo'q, Iltimos, mol bo'lib emas, inson bo'lib yashaylik, iltimos. Agar mana shu video yoqqan bo'lsa, tarqatib storyga qo'yib, podдержка qilish esdan chiqmasin. Rahmat. Jigar choyxona bugun maniga aniq ovqat qiling. Menga farqi yo'q, o'rtoq. Sharoitingga qarab qil. Nima qilsa Shokirdan ham so'rab ko'r. Undan ham so'rayman, o'rtoq. O'rtoq, bugun choyxona ekan, ozgina limon bilan shakar olsang, limon choy qilib ichardim. Hop. Stolni yoribsan o'rtoq, lekin gap yo'q. Men bir san so'ragan shakaring. Men bir limoning. Bolalar, puldan yordam qilib, bir biznes reja qildim. O'rtoq, meni bilasan, o'zi usta bola bo'lsam, obyektdan pul ham ola olmayapman. Pulim bor-u, lekin senga bermayman. Sen chichqoqsan. Chichqoq bo'lmagan endi bunaqa yurmasding. Boya hammadan so'radim, nega mendan so'ramasdan ketavording? Sen ham yo'q deysan deb tushunib turman-u seni ham. Ma, mashinamni kalit. Sotib biznesingga tik. Mana $5000. Men senga ishonaman. Hali zo'r bo'lib ketasan. Ruhingni tushirma. O'g'il bola. Nima qilib turibsan? Kirmaysanmi? O'rtoq, oldingdan ozgina xijolatliman. O'sha payt senga ishonmadim, yomon ishlar qildim. Hozir boshimga kelyapman, o'rtoq, ozgina yordam qilib turmasang bo'lmaydi. Ha, bo'ldi, o'rtoq, san aylansin, necha pul kerak? Men buni olgin, yetmasa yana bolalar berishadi. Yur, yaxshi ko'rimda yonib turgan, yur. Pishdimi? Suzasanmi? Assalomu alaykum. O'rtoq, ovqat pishgan bo'lsa suzdirib ol, qorin ochib ketdi. O sabrli bo'lgan, hozir Shokir kelsa sabr qilaring. Shokirsiz suzilmaydi ovqat. 9-xona, oshlaring pishgan. Tuz bor uraymi? Xoda to'xtab turing, hozir Shokir og'aynimiz kelsa. Qo'yilma senga. Shokir, tuzumsan? A sen kelmasang ovqat suzilmas ekan-ku, o'rtoq. Shunaqa zamonlar ham kelibdi. Ha, aytgancha. Shakar bilan bitta limon olib olarsan. O'rtoq, gapirma, senga ham mazzada alohida turasan, qaynonang bilan turmaysan, menga o'xshab. Ertadan kechgacha qosh qovog'iga qarab o'tirishim kerak. Ovqatlarni ham to'kib yeydimi? O'zi yomon emas, qaynonam, bilmayman, menga yoqmaydi shu boru. Onasi, tez kiyinib chiqinglar, onam bilan kelinglar. Ovqatlangan olib boraman, xo'pmi? Voy, adasi, oyijon ertalabdan beri topolmayapman. Qayerqadir chiqib ketganmilar, xavotir olaman. Bir og'iz itib ham ketmabdilar. Assalomu alaykum, amaki. Ravshan, tinchlikmi? Onangni qabristonda ko'rdim. Qabristonda ko'rdingizmi? Onajon, mozor boshida nima qilyapsiz? Qidirmagan joyim qolmadi, bilasizmi sizni? Ey bolam, men otamni sog'indim. Otam to'g'ri aytgan ekanlar. Qizim, vaqt bemahal bunaqa yurmang. Qiz bolani uyi bo'lmaydi deyishadi ota bobolarimiz. Va qizlik paytingizda erga tekkuncha otangizni uyida mehmonsiz. Eringiz o'tib qoladigan bo'lsa, o'g'lingizni uyida mehmon bo'lasiz. Nega unaqa deyapsiz? Ayol kishini uyi bo'lmas ekan bolam. Ha, o'rtoq tuzumsan? E, o'rtoq, kelganingizni sezmay qolman. Yaxshimisan? Nima kayfiyating yo'q? E, ishim ham o'xshamayapti o'rtoq. Qornim ham ochib ketgan uni ustiga. San ichkari kirgan osh zo'r bo'lib turgan joydan suzib beraman. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Pulni qachon qilib berasan? Ozgina muhlat bering, aka, xudo xolisa qilib beraman. Ishlarim o'xshamayapti. O, menga qara. Agar pulni bermaydigan bo'lsang, quttoningni sug'urib olaman. O'rtoq, maza qilib oshni yeb olgin. O, amaki, bir mus qarab oling. Aka, og'aynimga necha pul qarz olsam, mana bilasiz. Kechki payt kelib pulingizni olib ketasiz. Og'aynimga u bu narsalar gapiravermang, tushundingizmi? Orqasidan men turibman. Nima o'tirsan, o'qishga bormadingmi? Ya, yo'l kiramga pul yo'q edi o'rtoq. Kecha birga edik, nima aytmaysan? Puling yo'q bo'lsa, men bir pulni oldim-da, o'qishingga bor. Tur. Tur, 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 o'qishing kerak san hali. Katta odam bo'lasan. Ancha qo'ling kelib qolibdi. Malades, shogird. Shokir oshpaz sizmisiz? Assalomu alaykum, ha? Men bilan yuring. Tinchlikmi? Xatga olib ketasiz. Ko'rganda bilasiz. Yuring, yuring. Nimaga olib keldingiz? Xo'jayin olib keldim. Polvon? O'rtoq, sanmiding? Oshimni tashlab kelyapman. Sani shunaqa yo'l bilan chaqirmasa, hayotda oshingni tashlab kelmaysan. O'rtoq, shu martabalarga erishishimga san sababchisan. Qilgan podeshkalaringni esimdan chiqarmayman, o'rtoq. Mana bu mashinani haydab yurasan, san uchun oldim. Yo'q, unchalik emas, kerak emas, o'rtoq. Nima deganing bu, o'rtoq? Bu yog'iga mana men podeshkada turibman, o'rtoq, san uchun. Aka, xafa bo'lmaysiz. Xo'jayin iltimos qilganlarga shunaqa muomala bo'ldi. Assalomu alaykum ado. Ye, va alaykum assalom. Ona qizim, nima qilib yuribsiz? Yaxshimisiz? Ha, rahmat, Xudoga shukr. Ha? Ada, men oyimdan xafa bo'lib keldim yoningizga. Voy, nimaga oyingizdan xafa? Yo'llarga borsam meni urishib haydab yubordilar. Bilasiz, sizdan boshqa hech kim meni tushunmaydi. Nima bo'ldi? Kuyovim yaxshimilar, qudalar yaxshimilar? Nima qilib yuribsiz bu soat? Ering biladimi bu yerda yurganingni? Yo'q, bilmaydi. Qizim, yaxshi ish qilmabsan. Xafamanman kuyovingizdan. 2 kundan beri aytaman, uyga go'sht olib keling deyman. Uyda go'sht yo'q deyman, go'sht olib kelmayaptilar. Siz bizani hech narsaga kam qilmay, zoriqtirmay katta qilgansiz. Men qiynalib ketyapman uyda, ada. Qizim, hikoya qilish ham shikoyat qilishga kiradi. Sabrli bo'lish kerak. Erda er qiladigan ham, qora yer qiladigan ham xotin deyilgan. To'qchilikda o'sdingiz, yo'qchilikka ham ko'niking qizim. Ha desa yugurib kelavermang mana qilib. Eringizni shikoyat qilishlik uchun bermaganman sizni. Shunaqa tarbiya beruvdimmi? Uyingizga boring. Bunaqa beso'roq chiqmang kuyovdan. Mana qiz tarbiya qilayotganlar ayollarimizga biz kitoblar olib borib beraylik yoki o'qib beraylik. Uni o'qigan, uni o'sib, o'qib katta bo'lgan qizlar ertaga eriga gap qaytarmaydi, til uzunlik qilmaydi. Kim yoniga kelyotdingiz? Avtohalokatga uchragan bemor oldiga kelyotgandim. 307-palataga olishibdi. Siz Otaxonovga kim bo'lasiz? Ayoli bo'laman. Xo'jayiningiz jiddiy jarohat olganlar. Umurtqa pog'onalari singanligi sababli nogiron bo'lib qolish xavflari bor. To'xtang, xo'jayingizdan xabar olmaysizmi? Umrim oxirigacha nogiron yurib boqish niyatim yo'q. Kelganimni bilmay qo'yursan. Otaxonov, ancha ahvolingiz yaxshi. Agar nimadir kerak bo'lsa, Jumayeva desangiz meni chaqirib berishadi, xo'p? O'z ayolim vafo qilmasdan shunaqa paytda tashlab ketganda sizdan nima ham yordam so'rardim. Umringni oxirigacha shu ayoling bilan qo'sha qarib, baxtli, saodatli yashagin. Amin. Allohu akbar. Telefoningiz jiringlayapti. Olabay, shundoq Labzakdan kelayotganda Malika chorrahiga yetmasdan chap qo'linglarda Gummaxonim yozilgan. Tashqarida turibman, ha, olib kelaveringlar shu yerga. Ha, Malika bozor, ha. Xo'p bo'ladi, xo'p. Qara, non choy qandlarni tekin qilib qo'yinglar. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Ish so'rab keluvdim, qiynalib qoldim bolalarim bilan. O'shanga yordam berib yubora olasizmi? Voy, men bu yerda oddiy ishchiman. Mana xo'jayin o'zlari o'tirib turib so'ray qoling. Voy siz. Ana endi oldingi Shokirboyga qaytibsiz. Men hamma ayblarimni tushunib yetdim. Keling, hammasini boshdan boshlaylik. Ishxonam ham yopilib ketdi. Pulsiz qiynalib qoldim. Rosa qadringiz bilinyapti. Endimi? Tillamni toshga almashmayman. Onasi chiq ketdi. Mashinaga chiqib turgin. Men qara, ana ayolga nima yordam kerak bo'lsa yordam qilgin, Gumma xonim solib 3-4 million pul ham berib yuborgin. Mana bo'ldik. Unaqa yopilmaydi. Umring bino bu bunaqa mashina ko'rganmisan? Mana bunaqa yopiladi bu. Ha, mana bir paytlar minganman. Minganmish. Mana o'zi bu juda ham zo'r ekan. 1 tonna tortadi deyapsiz, ha, zo'r ekan. Bozorda arava tortaman-da, bir tirikchilik uchun olman. Ha, shuni sal kelishtirib qilib bering. To'g'ri tushundik. Bu 1 tonnalik, yarim tonnaligini beray, narxi ham arzonroq. O'zi arzon narxda beryapmiz. 12 ta bo'layotgan biz chiqaramiz. Golf car, skuter, velosiped. Bilan changlarni artib chiroyli tozalab qo'yinglar. Har bir kelgan mijozni xursand bo'lib ketishi kerak. Ha, shuni bir xo'jayiningizdan bo'lsa ham arzonroq qilib so'rab bering, iltimos. Mayli, sizni sharoitingizni tushundim. Mana xo'jayin do'stlari kelib qoldi. Xo'p bo'ladi. Mijozlar doimo rozi bo'lishi kerak. Ye, o'rtoq, assalomu alaykum. Qaysi shamol uchirdi? Bormisan? O'rtoq, o'shanda senga sal noxolik qildim. Agar kechira olsang, meni kechirgin. Ha, to'ylaringizda xizmatda bo'lamiz. O'tir, o'tir og'ayni. Sizdek odamlar bilan ishlashganimizdan xursandmiz. Sizni to'yingizda boru axborot kelgan o'yinga tushaveramiz. Nima deyapsiz? Boramiz to'yingizga, xudo xolasa. Mayli, mayli. Ha, xo'p, xo'p. O'rtoq, yoshi katta odamlardek boyvachchalar o'shalar bilan gaplashyapti. Qaysi shamol uchirdi? Nima gaplar o'zingda? Jo'ra, seni shamoling uchirdi-da. Yaxshigina o'ylab qo'ygan biznes rejam bor edi. Shunga ozgina moddiy yordaming kerak edi. Ha, shu ozgina ishing yurishib qolsa, hamma ishingni taqillatib kelib qarz so'raverar ekanda, bir ishing yurishmasin ekan. Pul yo'q emas, bor. Lekin boshqa joydan harakating ko'rib, mani ishim ko'proq. Jo'ra, keyin gaplashamiz, ha? Ha, uzilib qoldimi? Ha, ha. O'taman to'yingizga, xudo xolasa. O'zim xizmatda bo'laman. Ha, o'rtoq, bir narsani unutma. Tobut bilan kresloni egasi bo'lmaydi. Men qara, aqllichilik qilma, sen kim eding, gaping nima bo'ladi? Yo'qol. Men bugun uyga bormayman xullas. Men qara, nima bo'ldi? Xo'ja, ko'nglingiz xotirjam bo'ling. O'smalar bilan dacha hammasi tayyor. Mashinani tayyorlab bo'lmasa ketamiz bo'lmasa. Xo'p bo'ladi. Yo'q, yo'q, qo'ysangchi o'rtoq, sen o'shanda zo'r dars bergansan. Hozir mana Shiddat brendiga asos soldim. Hozirda do'konlarning sonini 6 taga yetkazdim. Butun respublika bo'ylab dastavka xizmatlarim bor. O'rtog'im xohlaganini qilib beringlar. Pulni olib o'tirmanglar. Xo'p, xo'ja, aytganingizdek bo'ladi. O'rtoq, kir, choy qilib beraman. Eshigim har doim sen uchun ochiq. Aka, Kunbay nechi pul ishlayapti? 250 ming beray, любой ishni qilaman. 100 ming beraman, ishlaysizlarmi? Yo'q, to'g'ri kelmaydi aka. Ho, aka. Sizga aytyapman, ha. 100 ming beraman, ishlaysizmi? 100 ming? Ha. Yoningizga yana bitta sherik olib oling, 100 mingni 200 ming qilib beraman. Mayli, Oybekjon, ketdik. Endi ustini tushiribsan, bir og'iz aytmaysanmi? Ovqat-ovqatini men ham olib kelib turardim. Ha, endi boshlab qo'ydik, kiravering. Ustalar hormanglar, yaxshimisizlar? Sizlarga muzdekkina so'q olib keldim. Qorninglar ochsa bemalol yetaveringlar. Yana ovqat olib kelib beraman. Yo'q. Aka, baraka topsin. Odamning mehnatini qadriga yetadigan odam ekan, a? Baraka topsin. Shunaqa ekan. Usta akalar, Mahmudga qo'ydim bo'lmasa mana. Allohim bandasiga muhtoj qilib qo'ymagin, rizqimni barakali qilib bergin. Oilamga narsa olib kiray, ota-onamga, singlimga, o'zimga so'ramayapman-ku Allohim. O'zingdan o'tin so'rayman. Shokir aka, o'zi bunaqa kelishmovdik. Musorgacha tashlab berdik-ku. Yaxshi inson. Akalar, ovora bo'libsizlar, shart emas edi. Nechi pulga gaplashuvdik? 100 mingdan 200 mingga gaplashuvdik. Bo'ldi, hozir mashinani chekkaga qo'yib yuboring, hisoblashib olamiz. Aka, mana kelishilgan pul 100 ming, 200 ming. Sizlar ham menga juda ham o'xshar ekansizlar. Mana bu sizga aka, duo qilib qo'yasiz. Bu ham sizga. Odamni xijolat qildingiz, kelishilgan pulni berdingiz, yetardi o'sha. Menga o'xshaysizlar degan sababi, aka, mana shu joy ko'rsatyapti-da, shu yerga kirasiz. Rahmat. Rozi bo'ling. Ha, onasi? Adasi, kelishingizda pampers bilan kasha olib Bo'ldi, xo'p. Olib boraman bo'ldi. Aka, ikkita shashlik yumshoq qilib pishirib bering, onamga olib boraman-da. Sovib qolmasligi uchun nonga solib bering, iltimos. Xo'p bo'ladi, akajon, jazmi qiymami? Jaz, aka. Bo'ldi, chiroyli qo'yib beraman, akajon, hozir. Kelasi safar niyat va maqsadlaringizni yozayotganda o'zimga ham deb yozib keting. Xizmatinglarga rozi bo'linglar. Rahmat. Faqatgina biz o'zbeklarda oilam, bolam, chaqam deb o'zini unutib qo'yadigan mard o'g'lonlar uchun yurakchani bitta qizartirib qo'yamiz. Va sizlarga behamad soklarni tavsiya qilaman. O'zim sevib iste'mol qiladigan natural soklar. Mard o'g'lonlar uchun. Bismillah. Tavsiya qilib qolaman. Oybek, yaxshimisan? Seni poylab turdim. Oybek, o'zingga olmadingmi? Gurting bormidi? Yo'q, chakmayman aka. Gap. Shundoq, to'g'risini aytsam, seni poylab turganim sababi 2 million pul kerak bo'lyapti. Yonib turibdi to'g'risi. 2-3 kunga beraman. Siz man bu do'kon egasi bo'lyapsizmi? Men oddiy ishchiman, oylik ishlasam. Xo'jayining bilan yaxshi dersan, 2-3 kunga olib ketaman, berib turing ukajonim. Aniq qaytarasizmi aka? Yopaman, uyga qimirlatmayapti-da, kelyapti-da, bermasam bo'lmaydi. Qarang, yoki bo'lmasa men oyligimni olib qoladi. Ha, bo'ldi bo'lmasa. Oybek kelgani yaxshi bo'ldi. Mana bu yerga yangi kelgan tovarlarni chiqarib, polkalarni to'ldirib qo'yish kerak. Bu yoq tomonda ham to'ldirib qo'yish kerak. Xo'p, Bekzod aka, 2 million qarz berib turing aka. Tinchlikmi? Hali oylik payti bo'lmadi-yu. Mahallada aka xonimga kerak bo'lib qolibdi. Mahallada aka, hozir aka ukaga ishonmaydigan davr. Ya, aka, ja bo'lmasa oyligimni olib qolasiz. 1-2 kunda beraman deyaptilar. Bo'pti, Davron, Oybek 2 million berib yubor. Rahmat. Ajoyib narsa aytadi. Brat, gugurt yo'qmi? Aka, mana 2 million. Faqat uyaltirib qo'ymassiz, o'rtada turgan kafasi ketadi deyishadi. Men qara, minnat qilyapsanmi, Oybek? Mahallam bolasi kerak emas, olib qo'y. Aka, prosta etib qo'yganman. Mayli, shunchalik bo'ladimi? Top. Ha, Shokir, nima tursan? Kir uyga. O'rtoq, kirish qochmaydi. Menga $100 pul kerak bo'lib turibdi. O'rtoq, pul bor, yo'q emas. Lekin onamni bugun banisiga yotqizib keldim. Ertaga to'lovini qilishim kerak. Indinga operatsiya. Vahima qilasan, operatsiya indin ekan u. Ertaga beraman, ertaga to'lov qilasan, bo'pti. Esingdan chiqmasin, indinga operatsiya. Olasan. Hamma joying sog', ishlasang bo'lmaydimi? Men qara, aqllichilik qilma, sigaretdan ol. Ol, o'zingga olasan. Pas. Shokir aka, tinchmisiz aka? Oybek, yaxshimisiz aka? Aka, 2-3 kunga deyudingiz, 3 oy o'tib ketdi. Uyingizga borsam, uyingizni yo'qsiz, hech qayerdan topib bo'lmaydi sizni. Ozgina insof bilan-da, aka. Pulni bering. Bermayman demayapman, ukam beraman, hozir yo'q. Pulni olishingizdan oldin bunaqa gaplar yo'q edi, aka. Yo'q, men qara, nimaga sakrayapsan? Karochi, uxlading, yo'q pul. Shoshmay turing. Mayli, men sizni tushundim. Bu dunyoda bo'lmasa, narigi dunyoda olaman. Lekin sizdan bitta iltimos, aka. Mahallada Oybekni uxlatdim, aldadim, pulini olib qaytarmadim degan gaplarni ishlatmang, iltimos. Ha, uyalyapsanmi? Mahalla kuyda oshna og'aynilarning ustidan kuladimi? Aytmayman, xavotir olmagin. Aka, men odamlarning gapiga tupurib qo'ygan joyim bor. Lekin haqiqiy haqdorlar, haqiqiy muhtojlarga qarz kerak bo'lgan paytda odamlar ishonchsizlikdan shularga qarz bermay qo'ymasin deyapman. Sog' bo'ling, aka. Aka, aka, aka. Yaxshilik qilamiz deb qovunchirib qo'ymiz-ku. Nima, tinchlikmi? Assalomu alaykum, keling aka. Assalomu alaykum. Yaxshiroq smesilalaringiz bormi? Aka, bizda sifatli немецкий smesitellar ham bor edi, faqat qolmadi. Shu qo'shnimizdan oling, qo'shnimizda bor. Aka, bu nima qilganingiz? O'zimizda ham bor edi-ku. Qo'shni do'konni ko'rasam, bugun savdo qilmadi. Uni ham savdosi bo'lsin dedim. Keling aka. Assalomu alaykum. Odamlarga ham hayronman. O'zida smesil bo'la turib, ovora qilib qo'shningizga yuborganda qarang. Bormi smesillaringiz? Ha, ha, bor. Keling, keling. Sizlarda stroyniy unitazinglar bormi? Aka, bizda qolmabdi. To'g'rimiz, qo'shnimizdan ola qoling. Ya'ni smestitni so'rab kelgan aka bor-ku, nalogidan ekan. O'rtoq boshliq, shu shtrafni yozmasangiz bo'lardi-da. Nima deganingiz bu? Qonun hammaga barobar. Kassa apparatini ishlatib mijozlarga chekni berish kerak edi. Sizga bitta yordamim, shtrafni 15 kun ichida to'lasangiz 50% skidkasi bor. Qo'shningiz ham bilganda sizga chiqarib klientni 15 kun ichida to'lashni unutmang. Ha, mendan keyin topganingiz shu bo'ldimi? Sizga aqlli, o'qimishli qizlar yoqadi deb o'ylagan edim. A bu turgan bitgani qishloqi-yu. Tushunmadim. Bular kim? Erkak kishini omadimi o'ynashi bo'lmaydi. Ozgina sabr qilsang, olamiz, birgalashib olamiz o'sha mashinani. Siz omadingiz kelishini kutaman deb chirib ketamanmi? O'zingiz tengiz toping. Ketdimi? Qatdan topgansan bu bo'lmishi. Ketdi jon. Sizga mana shu ballonlar to'g'ri keladi, yumshoq sizonday. Hozir ustanovka qilib beramiz. Shokir, ay qarab olgin. Labay xo'jayin. Anchadan beri kuzatyapman, ishlaringni ham ko'rdim. Yaxshi ishlayotgan. Dokumentatsiyani zo'r tushunar ekansan. Buxgalteriyani ham yaxshi bilar ekansan. Xullas, mana shu 4 ta filialni senga tashlab ketyapman. Men o'zim chet elga safarga ketyapman. Xudo xolasa, omonatga xiyonat qilmaysan degan umidda. Kelishdik-a? Bilib, men ketdim. Men bularni birinchi muhabbati bo'laman. Hayronman, gulli hidini hidlab-hidlab tikonga boqadigan bo'lib qopsizmi? Kiyimiga qarang, qattiq bir qishloqiga o'xshaydi-yu. Ko'rdim, menga yoqadigan BMW dan olibsiz. Rangi ham chiroyli ekan. Keling, munosabatlarimizni boshqatdan boshlay qolaylik. O'rtoq, uyi ham boplading-a? Zo'r chiqibdi lekin bori. Zebo seni qidirib yurganmish. Boladan nomeringni so'rabdi. Ozgina sabr qilib turganda shu dang'ilama hovli uniki bo'larmidi? Yigitni omadi bilan o'ynash bo'lmaydi, o'rtoq. O'rtoq, nima qiling, nomeringni berib yuboringmi? Men uchun yopilgan kitob. Yaqinda to'yim, xudo xolasa, bolalarga hammasiga aytasan. Mayli, ko'rishamiz. Ko'rishamiz. Kechirasizlar, men munosabatinglarga xalaqit bermay qo'ya qoling, men keta qolaman. To'xtang. Baribir sizga aqlli qizlar yoqar ekan-u. To'g'ri, aqlli qizlar yoqadi, lekin aql o'rgatadigan emas. Mana shu bemorni sizga o'dim. Menga turmushga chiqing. Menga mashina muhim emas, muhimi baxtli bo'lish. Mashinani mashina uchun orqangizdan yuradiganlarga bering. Bu menga yoqmayapti. Yuring, boshqa joyga borib qaraylik. Ha, baklashkalar. Hop, hop qaytarib beraman. Mana. Qarab oling, uyda musurlar bor edi, taxtalar bor edi. O'shani shunda ovora qoling. Yo'q, bizda taxta paxta olmaymiz. Stroy materiallar yuklashga ruxsat yo'q bizga. Faqat musur olamiz. Nima o'zingni olasan? Pul to'layapmanmi? Kirib musurlarni olib chiqib ketasan. Ey qo'shni, sal og'irroq bo'ling. Siz bularga to'lamayapsiz, pulni musurga to'layapsiz. Keyin temboli sizni taxta paxtalaringiz bu yoqqa ortilmaydi. Bu davlatning mashinasi bo'lsa, faqat musur oladi. O'zingizni bosib oling ozgina bo'lsa ham. Taqarab ketyapmiz, tavba qildim. Insonligingizni yo'qotib qo'ydingizmi deyman. Aka, haydavering, bo'ldi. O'zi bozordan mardikor olib chiqadi-da, bemalol o'zi anaqa qiladi. Haydang aka. Iltimos, mol bo'lib emas, inson bo'lib yashaylik, iltimos. Agar mana shu video yoqqan bo'lsa, tarqatib storyga qo'yib, poddesh qilish esdan chiqmasin. Rahmat. Kenayi? Kenayi? Ha? Jiyanlarim ko'rinmayaptimi? Uxlab qolishdimi? So'kib kelgan edim. Ha, ikkitagina so'k ko'tarib kelib, endi yaxshi ko'rinmoqchimisiz bizaga? Undan ko'ra ro'zg'orga qarashsiz bo'lmaydimi? Akangizni pulini sovurib yurmasdan. Onasi ovqat tuzibsan, Zebo qani? Erkatoy singlingiz bilmayman, xonasidan chiqmayapti. O'tiring, ovqatlanib olaylik, ovqat sovib qoladi. Zebo? Akajon, sizni kelganingizni sezmay qolman. Tinchlikmi, Zebo? Bilasiz, akajon, hayotim o'xshamadi. Shuning uchun sal siqilib o'tirgan edim. Valdami keling nimadir dedimi? Yo'q, yo'q, keling hech narsa demadilar. Keling tilla ayollar, jiyanlarim onasi. Keling menga har doim yaxshilik ravo ko'radilar. Keling ayblamang. Men ham kelingni juda ham yaxshi ko'raman. Zebo, ovqat suzib qo'ygan edim, chiqmadingiz ovqatlanishga. Bilaman, mendan xafasiz. Meni kechiring, sinjonim, siz yaxshiligingizni bilmanman. Yuring, ovqatlanib olamiz. Menga qara, qachongacha meni xotinim seni ko'ting tozalab yuradi, ani ayolingga ham aytmaysan. Bugundan boshlab mana shu devor tortaman. Umuman ishlarning uyda oshxona, hammom, tualetini hammasini o'zing qilgin, tushundingmi? Menga qarang, bu baqiryapsiz. Menga akangga bunaqa muomala qilma, tushundingmi? O'zicha baqir ochib kerak bu uyda. Chiqib ketib, qo'limga javob bermayman. Adamdan menga qolgan bu uy. Aka, nima ish ekan? Nima ish qilish kerak aka? Короче, hovlida musullarni tozalash kerak. Bo'ldi aka, nima ish bo'lsa qilamiz. Yur, ikki kishimiz faqat aka. Mana shu hovlida ko'rib turgan hamma musullarni yig'ib, ko'chaga zilga ortib qo'yasizlar. Tushundinglarmi? Xo'p, xo'p aka. Bo'laqa tez ishni boshlaylik, yur. Ukam, uyni ko'rdingmi, yoqdimi? Bo'ladi aka, yaxshi. Uyimiz bor-u, nima qilasiz buni? Ukam, ota-onamdan qolgan bitta-bitta yodgorligimsan. Seni shu yerda uylantirmoqchiman. Kelin bilan maza qilib yashaysan. Sen uchun oldim, ukam. Rahmat aka. Ey, menga qara. Xuddi o'lgan adamimizga kelib pulini to'lagandek suvni ishlatishini qara. Suv, svet, gaz hamma narsaga o'zim pul to'layapman. Sarazgini yegandan keyin uyalish kerak odam. To'lash kerak billa. Suvingni ham pishirib yegin. Menga qara. Akamni qizligingga ham qarab o'tirmayman. Yana bir marta shu ishni qilsang, dabdalang chiqaraman, tushundingmi? Menga qara, ukam. Bola hech narsani tushunmaydi. Aybni men qilganman, ukam. Kechira olsang kechirgin. Bitta onani qoniga sig'imiz-yu, keyin qo'liga sig'manmiz. Ey, menga qara, aqllilik qilmagin menga. Kecha gapirgan gaplarni eslolmaysanmi? Yuragimga kirib ketdi hammasi. Pishirib yegin, tushundingmi hamma gapingni? O'zingcha rahmdillik qilasan menga. Bozorga olib chiqib o'tirmaymiz. Shundoq arendaga chiqarib yuboramiz. O'rtoq, shoshilma, puling bo'lsa berib tur. O'rtoq, 200 bordi. Ma, 100 yetadi menga. Gaplashamiz, bo'pti. Xo'p. Indamay berib yuborasan. O'rtog'im, men buni hal qilaylik. Bunaqa narsa sotmaganman, qandoq bo'larkin ukam? Amaki, hozir butun O'zbekiston magazinlariga o'zim tarqatib yuribman. Chimbo mayonez ketchuplari vobshe zo'r, aloqani. Hop. Dadam yaxshimisiz? Bitta muzdek suv olib berib oling. O'rtoq, nima qilib yuribsan? Ha, magazinlarga ham tarqatib yurdim, o'rtoq. Ishingni barakasini bersin, o'rtoq. Ayoling bilan farzandingni kecha do'konda ko'rib qoldim. Ozgina maktab formasiga pul yetmayotgan ekan. Qiynalganing bir og'iz aytmayapsan. Men buni olgin-da, yo'q. Kerak emas, xafa bo'laman. Yengisi yengi-da, o'rtoq, baribir. Salonlari ham zo'r ekan. Lutfulla dachani gaplashib qo'yibdi. Ketdi, tezroq borib dam olib kelamiz mazza qilib. Og'aynimiz Ro'shan kelsa, ozgina poylab turinglar. O'zi Ro'shanni ham ishi o'xshamayotgan ekan. Ketdi, o'zimiz borib dam olib kelamiz. Nima bo'ldi? Nez boqor qilib chaqirding? O'rtoq, dachalarni gaplashib qo'ygan Lutfulla. Qani ketdi, men mashinani senga oldim, o'rtoq. Yo'q, qo'ysangchi, men o'rtoq mashinaga kerak emas. O'rtoq, boya gapingga. Hamma narsaning yengisi yaxshi, do'sti eskisi yaxshi. O'rtoq, o'zing yuvib berasan mashinani, hayda. Mengami rostdan? Hayda. Menga qara, o'tirsangchi, qaragan. Bizga ta'zim qilib tirjayib turganlarni qo'llariga qaragin, sal teskari o'girildimi, changallab turgan qo'ldagi loyni yuzimizga chalpishga harakat qiladi. Yaxshi o'tiringlar, men Adasi, ketdim. mana buni kiyib oling, kun sovib qolishi mumkin. Mayli, men qara, onam nima ko'ngli tushsa shuni pishirib bering, xo'pmi? Xo'p bo'ladi-da. O'zim bilaman nima qilib berishni. Qizim, shu yerdamidingiz? Yangi kelin paytingizda bir chiroyli lamon qilib beruvdingiz, og'zimda qoluvdi. Bugun qilib berasizmi? Mani bugun gapim bor qizlar bilan. Vechni men bir joyga ketadigan bo'lsam, nimadir yegisi kelib qoladi. Ana uyda nimanidir amallab yeb tura qoling. Nima beso'roq ketadi? Onam mendan so'ramaydimi? Uyda ovqatini qilmaydimi? Kelsa apchag'ini chiqaraman, ona. Voy, nima deyapsan? Mani kelinim o'zim javob berganman. U ham birovning bolasi, uyda siqilib o'tiribdi. Ozgina aylanib kelsin dedim. Nima siz yonini olasiz keliningizni? Yonini olmang uni. O'chir ovozingni. Oyijon, meni kechiring. Xo'jayin, ishlarni qilib bo'ldik, yuklarni tushirib, oylik bersangiz deyotgandim. Pulinglaring nechi pul edi o'zi? 2 millionmidi? Aka, o'sha oylik to'g'risida gaplashmoqchi edim. Ana shanba kunlari ham chiqyapmiz. Kechasi tunda yuk kelib qolsa ham kelib yordam beramiz. Endi sal qo'shib bersangiz yaxshi bo'ladi, bolalar ham katta. Mana 1,5 million. Ishlasang shu birga ishlaysan, yo'q bo'lsam katta ko'cha, tillarni ichib qolibmisanlar-ku. O'rtoq bilan ozgina bo'sh qo'ysang, boshingga chiqib oladi. Sen e'tibor qilma o'rtoq. Qanaqa qilib e'tibor qilmaysan o'rtoq? Yaqinda mana hamma qatladadir yer qimirlashda bo'ldi. Butun dunyo yordam berib turgan paytda milliard millionlab, million millionlab sarf qilding o'shalarga. Bilasan o'rtoq, ehsonni yaxshi ko'raman. Alloh dargohida qabul qilsin. To'g'ri o'rtoq, ehson qilishing yaxshi, lekin senga savolda, oilangga chirgan narsa olib kirmaysan, har doim yaxshi narsa olib kirasan. Chet elga shuncha rasxod qilib, ehsonlik qilgandan ko'ra ishchilaringga qilgani yaxshi emasmi o'rtoq? O'zi 2 millionga hech narsa bermaydi o'rtoq. Lekin ishchilarning oyligidan siqib turib, bu yoqdan ehson qilganing g'alati emasmi? Sog' bo'lgin, sheringga. Menga qaranglar o'rtoqlar, shuncha mehnat qilib videomizni bitta like bosib, story qo'yib tarqatib qo'yish qiyin emas, bitta podдержка qilib yuboringlar, iltimos sizlardan. Rahmat. Pul bilan bitmagan ish kattaroq pul bilan bitadi. Nimaga xavotir olasan? Hal qilib beraman deyapman-ku. Bo'ldi, boraman hozir. Dada. Ho? Vaqtingiz bormi? Ha, o'tir. Tinchlikmi, nima gap? Dada, bir savolim bor edi. Xo'sh, xo'sh. Oyimni ko'proq yaxshi ko'rasizmi yoki buvimnimi? Albatta, buvimni yaxshi ko'raman. Nega unda oyim bironta joyga boradigan bo'lsa, o'zingiz olib borasiz yoki bo'lmasa taksida ketadilar? Buvim esa har safar avtobusda ketadilar. Buvimga oxirgi marta qachon kiyim olib berdingiz? Oyimga har oy yangi kiyimlar olib berasiz. Oyimga har kuni telefon qilib, nima yeging kelyapti, nima olib boray deysiz. Buvimdan oxirgi marta qachon so'radingiz? Buvimni ham yaxshi ko'rib, ozgina e'tibor bering. Bugun vaqtliroq kelarsiz ishdan. Harakat qilaman. Sen Firdavsgacha yaxshilab qaragin. Nima yegisi kelsa qilib bergin, xo'pmi? Axir uni onasi yo'q-ku. Onasi o'lgan bo'lsa, meni bolam o'ldi axir. Domanga ham e'tibor berasizmi? Nuqur bolangizni ko'tar-ko'tar qilasiz. Mana kecha 500 ming pul sumkamdan o'g'irladi. Shuni sizga aytdim axir. Kerak bo'lganda so'ramasdan olgandir. Pul kerak bo'lsa mana beraman. Ko'ngliga qaragin. Nima kerak bo'lsa olgin. Bolalarga olib bor parkka, aylantirgin. Yetmasa pul beraman yana, kartangga tushirib beraman. Shuncha qarasam ham onasini o'rnini bosa olmas ekanman-da. O'gay baribir ona bo'la olmas ekanda. Aytganini qilsam, shirin ovqatlar pishirib bersam, sizga yo'q bu narsa dedimi? Hech nima degani yo'q. Yanada yaxshiroq qara deyapman. O'zimni bolamdek qarasam bolangizga, doim ko'ngliga qarayman. Bozorlarga bor, do'konlar aylan, u bu narsa ko'nglingni ko'tarib kel. Bolani ham aylantirib ketyapman. Men ishga ketdim bo'lmasam. Ketdingmi xo'jayin? Telefonim qolib ketdi, shunda olib chiqib boray. Xo'p, xo'jayin. Voy yetimcha, nega mana aytgan nima degan qilib? Qo'l qilaman. Qara, hamma yoq o'sib yotibdi. Ay, uloq bo'lyapti. Yo'q, o'zim bilaman, oyi. Yo'q. Oy, o'zim bilaman. Ur, nega qarab turibsiz? Ur. Dadajon, oyimni urmang. Ayb menda, aka ishlarni qilmadim. Bola o'lmayman, Xudoni o'zi urib qopti-yu mana. Ey, mani ur mani. Bolam, onangni omonatiga sodiq chiqolmadim. Meni kechir. Onajon, uyga sig'may ketyapman. Gündüz chopib, tun chopib, sizga yetmay o'tyapman. Devordagi osig'liq ro'molingiz yig'laydi. Uy ichida charx urib, uvolingiz yig'laydi. Tez yordamga yo'l beramiz, yo'l ochamiz. Короче, bolalarga choyxona esingdan chiqmasin. Ey, bo'ldi dedim hozir. Davay, gaplashamiz, bo'pti. O'zingni asra. Kela qolmaysizlarmi? Mashinaga. Sabr qilasizlar. Doktor bir narsa qilinglar, iltimos saqlab qo'yinglar. Jon qizim, iltimos. Jon qizim, ozgina sabr qil. Jon qizim. Yo'l beramiz. Ozgina sabr qil. Hozir yaxshi bo'lasan. Parklarga olib boraman qizim. Chap o'ngga olamiz yo'lni, chap o'ngga olamiz, yo'lni ochamiz. Qochmaydimi yo'ldan? Dada, yordam bering. Doktor, bir narsa qiling, iltimos saqlab qoling qizimni, iltimos. Ular degan hamma ish qilyapmiz, ko'rmayapsizmi? Yo'lda tirband, uni ustiga shofyorlar yo'l bermayapti bizga. Tez yordamga yo'l beramiz, o'ngga olamiz, yo'lni ochamiz. Og'irlashyapti. Qizim, qaranglar.